uraman. Nima deysiz? A, qo'lim qichidi. Qo'lingizdan qilasiz, man ketdim uyga. A, tushunyapsiz, bermang. Qayerga ketyapsan? Oyimnikiga. Ertaga ketasan. Hozir oyim bilan gaplashdim. Mana eshik. Bizga kelmasin. Siz xizmatingizni qilsin, toshday xotin. Baribir ketaman. Ey, to'xta. Qornim ochib ketdi. Kalmaslar bilan tuxum pishirib ber. Keyin ketaverasan. Bo'pti. Завтрак ingizni tayyorlab berib ketaman keyin. Nechta? To'rtta tuxum bilan bitta kalmasa yetadi. Qornim ochib ketdi. Bo'pti, man ketdim, o'sha qizlaringizga layk bosib o'tiravering. Nima deysiz? Kiyimim dazmollanmaganda ishga borsam xotinim yo'q ekan deb kulishmasin. Bo'pti, kiyimingizni dazmollab beraman, keyin ketaman. Пожалуйста, пожалуйста. Kim yo'q deyapti sizga? Ichimdan o'tayotganini faqat unitaz biladi. Yuravering shu qizlaringizga layk bosib, man ketdim. Ha, ko'zingga o'laymi o'lgul, ketsang ketaver. Men sen tug'ilgan kuniga valna xaladenligini ani kulleri boridan zakaz qilib qo'yibman. Suvlarni ichib, maza qilib ishlatasan degandim. Senga nasib qilmagan ekan, endi kimgadir nasib qilgan ekan. Endi bilmadim, endi kimga nasib qilgan. Endi mayli, bir umr ishlatasan deb o'yladim-da. Mayli, ketaver. Давай. Bo'pti. Bir umrga qolaman. Keyin ketaman. Ha, ketaman deyodi-yu. Yashamayli ekanda.